Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Barchangizga ma'lumki, roza Ramazon oylari hozir. Roza Ramazon oylari barchangizga muborak bo'lsin. Videomizga keladigan bo'lsak, nomidan ham o'zingiz bilib olgan bo'lsangiz kerak. 5 yil oldin yo'qolgan Abdug'affor Haybullayev haqida bundan 2 oy avval men video chiqargandim. O'sha Abdug'afforning onasi Tojikistondan menga telefon qilib, shu o'g'li yo'qolib qolganligini aytib, video qilib yuborgan edi. Men uni qo'ygan edim, barchangiz ko'rgan bo'lsangiz kerak. Abdug'affor yana bir bor qayta aytib o'taman. 2015 yil Nijni Novgorod shahrida bo'lgan, 2015 yil mart oyining oxirida uydagilari bilan oxirgi marta aloqaga chiqqan. Shundan keyin uydagilari bilan aloqa bo'lmagan. Men video rolik chiqarganimdan keyin bu Abdug'afforni taniydigan ko'rgan odamlar bir ikkitasi telefon qilishdi. Biri telefon qildi Moskvadan ekan, telefon qilib men bilan gaplashdi, Odnoklassnik orqali gaplashdik. Menga aytdiki, 2 oy oldin bu bola men bilan ishlagan edi dedi. Bundan bir 2 hafta avval shunday deb aytdi menga. Lekin men bu bolani yo'qolib qolganligini bilmagan edim. Video rolikni ko'rib, hozir senga telefon qilyapman dedi. Yana qaytib Nijni Novgorod shahriga ketdi dedi. Keyin esa u bu Abdug'afforni otasiga ham telefon qilishgan, mashinniklar ham telefon qilishgan. Shu o'g'ling biz bilan birga yashaymiz biz. Agar 10 ming rubl bersang, o'g'lingni olib borib beramiz Moskvaga oldinga deyishgan. Albatta Abdug'afforni dadasi bizga aloqa chiqib shunday dedi, nima deysizlar deb maslahatlashdik. Albatta ular bizga video rolik qilib yoki suratini tashlasa, haqiqatdan ham u sizni o'g'lingiz bo'lsa 10 ming emas 20 ming ham beramiz dedik. Abdug'afforning dadasi u bolalarga telefon qilib shunday suratini yoki videoga olib yuboringlar dedi. Albatta ular videoga olib yubora olmadi, chunki ular mashinnik bo'lgan. Barchasidan ham muhimi, bu bolani tirikligini biz bildik, chunki bundan oldin bizni ham xayolimizga keldi bu narsa, tirikmi tirikmasmi, tirik bo'lganda nima uchun aloqaga chiqmaydi, nima uchun oilasiga telefon qilmaydi dedik. Lekin 2 oy oldin bu aka ko'rganman deganidan keyin tirikligiga aniq amin bo'ldik. Shuning uchun biz hozir kuchliroq yana qidirishga harakat qilyapmiz. Albatta sizlar ham mana shu videoga like tugmasini bosib qo'ying. Shu bosgan like'ingiz boshqa do'stlarimiz ham ko'rishiga sababchi bo'ladi. Shu bolani topishimizga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Barchangiz aytishingiz mumkin, bu bola tirik bo'lsa nima uchun ota-onasiga telefon qilmaydi deyishingiz mumkin. Ko'pchilik oldin bu bola yo'qolmasdan oldin birga ishlagan do'stlari ham aytishiga qaraganda ruskiylar bilan ko'p aloqada bo'lgan, bu bir ruskiy qiz bilan ham aloqada bo'lgan ekan. Aytishlaricha bir ruskiyga uylanib olgan, shuning uchun ham oilasidan uzoqlashishga harakat qiladi dedi. Albatta bundan oldin men chiqargan videomni ko'pchiligingiz orangizda ko'rmagan bo'lishingiz mumkin. Hozir ekraningizga Abdug'afforning suratlari chiqib keladi. 1994 yilda tug'ilgan. Suratlari chiqadi, barcha suratlari. Albatta kimdir mana shu Nijni Novgorodga ketdi dedi, bu aka aytyaptiki qo'lida ishlagandan keyin Nijni Novgorod shahriga yana ketdi dedi. Ekraningizda hozir chiqadi barcha suratlari. Kimdir shu bolani ko'rgan bo'lsa, sizlardan iltimos mana shu nomerlarga telefon qiling. Abdug'afforning dadasiga telefon qilasiz. Abdug'afforning dadasining nomeri, albatta xudo xohlasa mana shu Abdug'affor topiladi degan umiddamiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Abdug'afforning dadasi ham menga video yuborgan, onasi ham video yuborgan. O'zlari ham sizlarga tushuntiradi qanday yo'qolganligini. Albatta yana bir narsani iltimos qilmoqchiman. Mana shu videoni agar video blogerlar ko'rayotgan bo'lsa, albatta mana shu videoni olib barchangiz video qilishlaringizni xohlardim, chunki menda 1000 ta odam ko'rsa, sizda 1000 ta odam ko'rsa, ko'pchilik ko'rsa tezroq topiladi. Albatta avtorski prava tushadi demoqchi bo'lganlar bo'lsa, albatta meni Instagramim ham mana shu opisaniyada bo'ladi. Albatta menga bog'laning, sizga qanday video kerak bo'lsa, albatta men sizga bez avtorski o'sha videolarni tashlab beraman, shu videoni kengroq tarqatishingiz uchun.
Oldindan barchangizga rahmat. Inshaalloh xudo xolasa Abdug'affor topiladi degan umiddamiz. Barchangizga rahmat. Assalomu alaykum mana aziz varaq qatandoshlar. Men ismim Samad Haybulloyev. Ramazonovich. 5 yil bo'ldiki o'g'limni izlab yuribman. O'g'lim Haybulloyev Abdug'affor 1994 yil 27 fevralda tug'ilgan. Men nima deb o'qishman, kim ko'rgan bo'lsa, eshitgan bo'lsa, aziz vatandoshlar, demoqchi bir xabarni beringizlar. Abdug'affor o'g'li, meni ko'rgan bo'lsang, nima eshitgan bo'lsang, seni uylandibdi deb eshitib yuribmiz. Agar uylangan bo'lsang, men roziman, onam ham rozi. Faqat uzoq salomatligingni bir ko'rsak bo'ldi. Bizga shu narsa kerak, boshqa biror narsa kerak, seni baxting baxtli bo'lsang, biz baxtlimiz. Onayda qon bosimi ko'tarilib tushib turibdi. Seni shu izlab zig' bo'lib yetib yotibdi. Biror yerga bo'lsang, ishtikon bo'lsang, yo ko'rakon bo'lsang, meni iltimos xabaringni bergin. Bir ko'rsatish bergin. Mayli, shu kelinga ham rozimiz, uylangan bo'lsang. Biz bir ko'rsak bo'ldi seni. Faqat sog'lig'ing kerak bizga seni.